Pul oqimiga yaqin bo'ling. Kompaniyaning afzalligi ochiqlik. Kompaniya hamma talabotlar asosida qayddan o'tgan. Har yili yaxshi holati bo'yicha sertifikat va litsenziya oladi. Kirish bir marta, o'zingizga bir marta to'lov qilasiz tijorat ochish uchun. Xohlagan programmangizga. Programmani hammasi 6 ta. Pullik marketing. Hamma marketingdagi pul sizning balansingizda 100% o'tkaziladi. Pulni o'tkazishda xizmat haqqi olinmaydi. Doimiy o'sib boruvchi daromad. Ma'lumot bilan 2 oy 3 odam bilan ularsangiz, sizda uzoq muddatli tijorat internetda ishlaydi. Mufassal ma'lumotlar Telegramda men bilan bog'laning. Ссылка meni profilimda lotin harflari bilan yozilgan.